Gramm цепочка so'rayotganlar me'dasimizni yangi taqilmaganidan kelgan. Mana o'zini qog'ozlari bilan, mana Rossiya magazinni qog'ozi, Karat brendi. Mana, qizlar, 546 gramm. Ularni qachon telefoni bor, telefon o'ziga tashlab qo'ysangiz, Нежный, chiroyli narsa. Ko'rkam brilliant ziramiz ham bor, qizlar, chiroyli. Mana, quloqda ham go'zal turadi tomonlari. 585 проба, sariq tillada shapar brasletimiz bor, qizlar. Mana, rosa нежный turadi qo'lda ham. Brasletimiz ham 585 probada, gourmet. Bunimiz, qizlar, taqilgani hisobiga puli arzonroq, taqilmaganlarimiz jicha balandroq, o'ziga qarab. Bu ham taqilgan bo'lgani bilan hamma joyi go'zal, zo'r holatda, grammlari og'ir, qalin, mustahkam. Mana, orqa, oldi, hamma yo'q. To'g'ri kelishi kerak. Qizlar, Bir biriga to'g'ri kelishi kerak. Shunaqa rosa chiroyli, нежный komplektimizdan kelgan, qizlar, judayam chiroyli turadi zirayam, uzugam. Mana, antik komplektimizdan ham kelgan, qizlar, judayam chiroyli, go'zal, yarashimi ham zo'r, iladigan, tushadigan ko'zi yo'q. Mana, ham qalin zirasi ham, uzugi ham. Shunaqa девичий цепочка miz ham bor, qizlar, 585 проба, sariq tillada, змейка lik. Ularga кулон shart emas, rosa chiroyli turadi bo'yinda, нежный bo'lib. Mana, и дутый emas bular, qizlar, литой, rosa chiroyli turadi bo'yinda, нежный. Bunisi monisi 9 9ligi, u degani 10 grammligi, qizlar. Bu 10 grammligi ham qo'lda rosa нежный, chiroyli turadi. Bunisini hamma joyi bir xil, monisini oralari boshqacha boshqacha modeli. Brunetimizdan ham kelgan, qizlar. Bu brunetimiz ham rosa chiroyli, tekis, go'zal. Ko'proq brunetlar kalta bo'lardi. Bu 55 santimetridan uzunidan. Mana, rosa chiroyli, go'zal holatda. Mana, birorta bir ezilgan netgan joyi yo'q, juda chiroyli, go'zal holatda и arzon narxlarda, qizlar. Bugungi sariq bo'yinlarimiz. Sariq цепочка miz ham bor, qizlar. Mana, кулон lari bilan. Кулон ini u tomoni ham, bu tomoni ham bir xil, qizlar. Mana, u yog'i ham и bu yog'i ham rosa chiroyli narsa. Rosa a'lochi o'quvchimanda, qo'llarimni ko'ryapsizlarmi, qizlar? Gourmetimiz judayam chiroyli, yangi taqilmaganidan kelgan, 13,07 gramm. И bu modeli ham boshqacha. Mana, bular дутый emas, литой, qo'lda ham rosa chiroyli turar ekan. 585 probada, sariq tillada shapar цепочка mizdan kelgan, qizlar, yangi taqilmagan, итальянский model. Bu дутый emas, литой, shuning uchun ko'rinishi kichkina. Uzunligi кулон bilan birga 65 santimetr. Qizlar, 15 72 gramm. Bahorda o'rniga olsangiz, mazza qilib taqasiz. Olifta narsa, judayam chiroyli, yengil. O'zi bilmayman, 60 grammda yuzini beradimi. Arzon berib yuboraman, bugungi aksiyamiz bayramga. Mesela bunu çalmıyorsun değil mi? Aferin olsun. Qalinga to'qimoy bondag'imiz 583 probada. Mana, bosma 583 yakka proba. Ramzon, qizlar, 750 probada Baku brilliant. Bu quloqda rosa chiroyli turadigan, eski ishlardan deb, quloqni yoppa egallab turadi. Taqqanda rosa chiroyli turadi. Eski, qadimgi Baku brilliantlardan. Chiroyli brilliant uzugimizdan ham bor, qizlar. Qo'lda ham rosa go'zal turadi. Mana probalari eski ishlardan. Фианит ko'zda asha, ha, ovozidan tanidim. Фианит ko'zda российский uzugimiz keldi. Taylari ham qalingina. Mana. Bu komplektdan o'tgan safar olib kelganimda ikkita, uchta odam so'ruvdi. Bu modelimizdan hozir kelmasa kerak boshqa degandim, mana kelib qoldi. Mana 585 проба, sariq tillada. Ularda под brilliant deyiladi. O'zi ko'rkamgina, grammlari oz, lekin orqalari ham mana qalingina. Assalomu alaykum, qizlar, yaxshimisizlar? Срочно pul bo'shatishga mana shu narsalar hammasi arzondan berib yuboramiz. Brilliantli лом lar, orasida taqilmagan narsalar ham bor. Срочно pul bo'shatishga hammasi bir donadan, faqat tezroq yozinglar, eritib yuboramiz bu narsani.